hurmatli tomoshabinlar <laughs> st kompaniyasi tomonidan taqdim qilinayotgan kompyuter kurslariga xush kelibsiz yuqoridagi video lavhalarimizdan birida windows 10 operatsion tizimi internetdan foydalanishni yanada yaxshilash maqsadida windows edge internet brauzerini taqdim qilganligi haqida aytib o'tdik hozir <laughs> ushbu brauzer <laughs> bilan yaqindan tanishamiz bu internet brauzeri nisbatan yosh internet brauzeri bo'lib u 2015 yilda ishlab chiqilgan undan oldin windows doirasida internet explorer internet brauzeri ishlatilar edi lekin bu dasturning bir qator kamchiliklari tufayli u yaxshi ommalashmagan ushbu xatoni to'g'rilash maqsadida microsoft korporatsiyasi siz u bizga ushbu Edge dasturini taqdim qildi demak edge dasturi topshiriqlar ro'yxatida joylashgan mening kompyuterimda qolaversa ish stolimda ham uning yorlig'i mavjud xohlang uni xohlang buni chertish orqali brauzerni ishga tushirishingiz mumkin va sizga ko'rinib turibdiki brauzerning hali ish boshlamagan boshlang'ich sahifasida chiroyli devoriy qog'oz ya'ni rasm manzara turibdi va buning fonida bir qator men ko'p ishlatadigan veb saytlarning ro'yxatlari berilgan endi biz o'zimizga kerakli veb saytni topish va unga kirish uchun yuqoridagi adres yoziladigan katakka kursorni olib boramiz va o'zimiz uchun kerakli bo'lgan veb saytni tanlaymiz mana misol uchun o'zbekistondagi eng mashhur yangilik saytlaridan biri gazeta uz sayti endi gap shundaki biz internetni ko'p ishlatishimiz natijasida muayyan saytlarga tez tez murojaat qilib turamiz va ushbu saytlar bilan ma'lum bir amaliyotlarni amalga oshirishimizga to'g'ri keladi bunda bizga Edge dasturining qo'shimcha imkoniyatlari yordam beradi mana brauzerning yuqori o'ng tarafda joylashgan 3 nuqtadan iborat bo'lgan tugmasini chertish orqali siz qo'shimcha menyuga yo'l ochasiz demak bu menyuda qator imkoniyatlar taqdim qilingan bulardan eng asosiylarini ko'rib o'tamiz masalan новая вкладка bu bir brauzer oynasining ichida qo'shimcha oyna ochish imkoniyatini yani beradi mana birinchi oynamizda gazeta uz sayti ikkinchi oynamiz hozircha bo'sh demak buni mana bu menyu yordamida ochdik endi новое окно deganimizda de bunda butunlay yangi edge oynasi ochiladi ya'ni bu oyna mavjud oynadan tashqari keyingi oyna ochiladi keyingisi mana bunga yana hozir bir ozdan keyin batafsil to'xtalamiz избранный ya'ni bu narsani biz o'zbekchada xat cho'plash deymiz o'zimiz uchun kerak bo'lgan veb saytlarni belgilab qo'yish загрузки bu загрузки ya'ni yuklanmalar menyusi orqali biz internet saytidan yuklagan materiallarimiz joylashgan papkaga o'tamiz va eng muhim menyulardan biri bu pечать ya'ni nashrdan chiqish chiqarish agar sizning kompyuteringiz printerga ulangan bo'lsa va siz internet saytda ko'rgan ma'lumotingizni qog'ozga chiqarish xohishingiz bo'ladigan bo'lsa ushbu tugma orqali bu ishni amalga oshirishingiz mumkin demak agar siz edge dasturi yordamida internetdan foydalanish jarayonida qo'shimcha imkoniyatlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz marhamat o'ng tarafdagi yuqori qismda joylashgan uchta nuqtadan iborat tugmani cherting va unda paydo bo'lgan qo'shimcha imkoniyatlardan foydalanib internetdan foydalanish jarayoningizni yanada maroqli bo'lishini ta'minlang keyingi masala shundan iboratki biz internetdan ko'p foydalanish jarayonida ma'lum bir saytlarga tez tez murojaat qilib turish ehtiyojimiz paydo bo'ladi bu ehtiyojni qondirish uchun va mazkur saytga ha deb qayta qayta manzil bermaslik uchun biz uni tanlangan saytlar qatoriga qo'shishimiz mumkin ya'ni boshqacha qilib aytganda biz bu veb saytni hat cho'plab qo'yishimiz mumkin mana hozir bizda gazeta uz veb sayti ochiq turibdi demak biz mana bu yulduzcha belgisini bosadigan bo'lsak demak mana novosti узбекистана bo'lib bu sayt biz uchun xat cho'planadi va gotova tayyor belgisini bossak bu sayt avtomatik ravishda tanlangan saytlar orasiga o'tadi va xat cho'planadi endi ho'p biz bu saytni xat cho'pladik buni hatcho'planganligini qayerdan topamiz desa mana bu yerda yana yulduzcha ramzi turibdi ushbu yulduzcha ramzi chertilganda mazkur menyuda mana hozir biz xat cho'plashga qo'shgan saytimiz paydo bo'ldi ya'ni novosti узбекистана endi yana bir masala shundan iboratki agar biz ko'plab saytlarni xatcho'pla xat cho'playdigan bo'lsak ularning hammasini bitta ro'yxatda ushlab turish maqsadga muvofiq emas va bu yerda alohida papkalar yaratib saytlarni tartibga solish tavsiya qilinadi buning uchun biz nima qilamiz mana yuqorida joylashgan plyus belgisiga ega papkaning rasmini chertamiz va bu yerda добавить новую папку bo'lib mana yangi papka yaratish imkoniyati paydo bo'ladi demak katakka biz o'zimiz xohlagan papka nomini berishimiz mumkin mana misol uchun yangiliklar deb nomlashimiz mumkin bu papkani va kelajakda yangiliklarga oid bo'lgan veb saytlarni aynan shu papkani ichiga joylashimiz mumkin endi hozirgi bajaradigan vazifamiz nima gazeta uz saytini yangiliklar papkasiga qo'shish buning uchun biz gazeta uz saytini chichqoncha bilan ushlab uni yangiliklar papkasining ustiga olib borib qo'yib yuborishimiz mumkin va endi u alohida xat cho'plangan emas balki yangiliklar papkasining ichiga joylashgan demak bu yerda men o'zim uchun muhim bo'lgan xat cho'plangan bitta saytlar papkasiga egaman bu yerda uchta sayt joylashgan mana ro'yxati bu papkani yopamiz endi yangiliklar papkasini ochadigan bo'lsak bu yerda mana Novosti узбекистана sayti ya'ni gazeta uz sayti turibdi demak biz edge internet brauzeri orqali nafaqat turli xil veb saytlarni ko'ra olamiz balki o'zimiz uchun kerak bo'lgan veb saytlarni xat cho'plashimiz mumkin bularni xat cho'plab umumiy tanlanganlar ro'yxatiga qo'shishimizdan tashqari biz ular uchun qo'shimcha papkalar yaratishimiz hamda ularni tartibga solgan holda internet brauzerimizning xotirasida saqlashimiz mumkin bo'ladi